yigit bilan qiz unaqa intim aloqa qilishmaydi. Axir tipa biz to'ygacha o'zimizni saqlashimiz kerak. Chunki men u insonga aynan ana o'sha insonga erga tegishim hali aniq emas, balkim boshqa insonga erga tegaman. Ertaga boshqa insonga erga tegsam, o'sha inson oldida ham yuzim qora bo'lishini xohlamayman. Bilaman aytishim mumkin, lekin sevgan yigit sabr qiladi to'ygacha, sizga uylanishga harakat qiladi. Dilnoza, unaqa bo'lish bu xato, siz noto'g'ri tushunyapsiz. Lekin bitta faktni unutmaylik. Men 24 yoshdaman va endi bo'lgan bolam 27 yosh, 27 yoshgacha uylanmagan. Qizlarga borib yurgan bolasi amasa bu. Tем более mendan oldin gaplashgan qizi уже bokira emas edi. Albatta bilamiz, уже erkak kishi 25+ yoshdan keyin bu narsani xohlaydi. Samasa bu organizm, testosteron bu narsaga yaxshi qarayman. Va men unga o'zim aytdim, to'shta men to'ygacha ushatmayman o'zimni. Xohlasang boshqa qizlarga bemalol borib yuravergan, faqatgina kondom ishlat. Kondom nimaligini переводчикdan ko'rsanglar bo'ladi. Ishlatib yurgin, iltimos dedim. U xo'p dedi, kelishdik va bu tema boshqa ochilmadi, lekin men undan antiga bitta narsani iltimos qildim. U ham bo'lsa bir marta aloqa qilgan qizing bilan boshqa aloqa qilmaysan, ya'ni hamma qiz sen uchun bir martalik. O'zbekistonda nima ko'payib ketyapti, fohisha ko'payib ketyapti. O'shaning uchun bir marta qilishgan qizing bilan boshqa qilishmaysan dedi. U aytdi, "Okey, qo'l berishdik." Hammasi okey edi, lekin qanaqadir bir samarqandlik qiz bilan u bir marta ham, bir marta mayli, 2 marta mayli emas, 4-5 martadan beri aloqa qilib yurgan va ana o'sha qiz bivshiy qizini dugonasi. Tushunib turganinglardek va ko'rinishimdan bilinib turgandek, men lo'qman. Men bu narsaga ko'zimni yumdim, lekin bir kuni yigitimning bivshiy qizi menga SMS yozib qoldi. "Salom Dilnoza, yaxshimisiz? Mana shunaqa bo'pti, eshitdingizmi?" Men aytdim, "Ha, xabarim bor." Ichsho deb yozib. Men endi o'zim yigitimni himoya qilishim kerakmidi, talashishim kerakmidi, what the fuck, bilmayman, 27 yoshli erkakni. Ana o'sha qiz juda ham yaxshi qiz ekan. Instagramdan bir-birimizni kuzatishni boshladik, bir-birimizga yozishni boshladik. U qiz aytdiki, "To'shto, men o'sha yigit bilan ana o'sha qiz uchun ajrashib ketganman" dedi. Ya'ni ana o'sha dugonam bilan yurganni men ham tutib olganman dedi. Dugonamga 1-2 marta aytdim, "Dugon, unaqa qilma, men bu bolani sevaman, uylanmoqchiman" desam, u qiz aytdi, "Sen teshiysan, buni ota-onasi senga olib bermaydi, tем более san, unaqasan, bunaqasan" deb. Xullas, u dugonasi men yigitimning bivshiy qiziga mana shunaqa qilib gijgijlab o'ziga olgan. Yigitlarning bitta g'alati odati bor. Kim ochib bersa ana o'shanikiga boradi va bu tipa bivshiy yigitim ham unikiga ochib bergan, u qiz borgan albatta. Shunaqa qilib gaplashib ketishgan. Bivshiy yigitimni bivshiy qizini o'rtog'i bilan meni bivshiy